Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot. Xush kelibsizlar Gulsara qizi maslahatlari kanaliga. Azizlarim, bugun men oddigina, qisqagina hozir sizlarga rolik qo'ymoqchiman. Nima to'g'risida? Menga rosa ko'p savollar bo'yapti. Qanaqa qosqonga suv quyasiz, qanaqa sterilizatsiya qilasiz, nima bonkalarim otyapti degan. Shuning uchun men qisqagina rolik qo'ymoqchiman. Endi iloji boricha albatta. Nima qilishimiz kerak? Birinchi navbatda bizani yopgan bonkalarimiz otmasligi uchun, ichida emasalliklari uval bo'lmasligi uchun, mehnatimiz uval bo'lmasligi uchun. Azlamini qaranglar. Bonkalarni yaxshilab yuvamiz. Yaxshilab yuvamiz. Tozalab kelliman. Birinchi gubkada kellab chiqaman. Keyin marla, ko'proq marla ishlataman. Endi kim qanaqa ishlatadi? Mana hozir yana tayyorlab qo'ydim tozasini. Hattoki mana sotib olingan marlani ham yuvib qo'yganman, mana. Yuvib qo'yilgan bu kesvalim hozir mana shu marlada yaxshilab chayaman bonkalarni. Yaxshilab chayaman chunki geli qolmasligi kerak. Keyin mana bunaqa toza oddiy DXB sochiq bormi? Ana paxtadan ishlangan oddiy sochiq. Toza. Shunga to'nkarib qo'yaman. Ko'pincha to'nkarib qo'yaman. Tayyor bo'lib turadi-da. Bu mana bonkani qanaqa yuvishimni aytdim. Mana tozalab yuvaman. Hamma mana bunaqa bir xillaman bonka mana qo'lim baqlajon qaramang. Mana mablarichi chirk bo'lib yotadi bonkani. Albatta otadi keyin o'rtoqlar u. Otadi. Otmasdan iloji yo'q. Ha, bonkalarni tozalab yuvish kerak. Keyin mana bunaqa bu mana oddiy krishka mana krishka bu. Mana bunaqa zakrat qiladigan krishka. Zakrivat qiladigan krichkani ham qarab chiqish kerak bonga mablar sinmaganmi, cheti uchmaganmi qarab keyin yuvish kerak. Bekorchiga yuvib buni ichida masalliq uval bo'lmasligi kerak. Hozir buni nima qilamiz? Hozir birinchi navbatda buni mana qaranglar, qosqonga suvni qanaqa solasiz? Nima savol o'rtoqlar? Mana. Mana qosqon, mana suv to'la. Mana mamtaki knopkasigacha solaman. Mana mam ruchkasini anaqasi bormi? Bo'tsikka nima deydi? O'sha yergacha suv quyaman. Keyin qosqonni qo'yaman mana. Mana bo'sh qosqonni qo'yaman mana. Qo'yaman. Keyin men ko'pincha qosqonda ana sterilizatsiya qilaman men. Endi kim qanaqa men o'zimni qanaqa ishlashim yoki 3 litrli bonkalar bo'lsa cho'g'imni og'ziga qo'yaman. Mana shu listni postoyanno shuni ishlataman. Shuning uchun bu mana seriy bo'lib qolgan. Hozir ko'rsataman. Mana qaranglar, ishlatishimni ko'rsa, bu mana oddiylik, shu ovqatlarda. A bu mana har doim mana sterilizatsiyaga ishlataman, ko'rdinglarmi farqini? Bu sterilizatsiyaniki. Mana endi bunga ham ovqat qo'yaveraman, lekin sterilizatsiya qilganim uchun mana shunaqa bo'lib qoldi. Buni mana qaranglar, bunisini pastga qilib joylaymiz. Mana ko'rdinglarmi? Endi bunga bonkalarni to'nkarib chiqaman. Mana mana qilib to'nkarib qo'yib chiqaman mana. Mani qosqonim kattaligi uchun 7 ta bonka ketadi. 1 litrlikda, 2 litrlikda 3 tami ketar ekan. O'sha kuni 2 litrliklarni ham shunda sterilizatsiya qildim. 3 tami, 4 tami hozir esimda. Keyin qosqoningizni qayerdan olgansiz deb so'rashsa, qosqonni ipodromdan, chinni bozordan olganman. Hozir endi puli esimda yo'q, ancha yil bo'ldi. Chunki bunga o'rtoqlar 3 yilmi, 4 yilmi, 5 yilmi, 4 yil kami, 4 yil uzog'ida, 3 yil kamida, yana aniq bilmayman. Mana buni qo'ydiga qosqon ichiga bonkalar qo'ydik. Mana to'nkarib qo'yasizlar. Keyin qopqonni yopamiz. Qopqonni yopamiz. Gazga qo'yamiz mana. Olovga qo'yaman. Hozir olovga qo'yib ketgan ko'rsatamasizlar mana. Olov. Pastrog'iga qo'yibman o'rtoqni yoki balaniga qo'yamiz. Balaniga qo'yiladi, uni sidimda kirishgan sirizatsiya qilishni ko'rsataman sizlarga. Balaniga qo'yamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Men o'zi qosqonni gazga qo'yib olib, keyin bonkalarni joyladim. Sizlarga ko'rsatish uchungina nima qildim. Keyin qaranglar, ko'plar so'ramasizlar-da, azizlarim, Gulnora opa, mana bonkam otdi. Bugun ham bittasi yozibdi, qishki salat deganingiz tayyorladim, otdi. O'rtoqlar, albatta, mana yangi yopayotganlar bo'lsanglar, har unaqa tushunchanglar bo'lmasa, yangi krishka olinglar, yangi krishka. Toza latta ishlatinglar o'rtoqlar. Ani bir oylab, 3 oylab ishlatib o'tgan lattalar ishlatmanglar, iltimos zakrivat qotgan. Chunki zakrivat qilishni o'zi bir ozodalik talab qiladi-da, o'rtoqlar. Unaqa nima deydi? Baribir bu ozodalik baribir yomon emas.
Yeniden ne yapalım? Ben kırışkenin hemen bunları gelip yuvalayayım ben. Yenge kırışk işletiyle, yenge kırışk işletiyle, yenge terle batkenle, onca hali bir iki yıl bugün terle batkenle. Ben eskilerim işletiyorum ben. Lekin size yenge işletiyle, ben şaka badrinle, salatla terle gende. Ben bunu akıldım, kırışkenin hemen yudum ortalı. Hamasini yuvdim. Bu yerda menga 6 ta rezbali krishka va 1 ta bunaqa krishka kerak bo'ladi. Bu yangi mana rezinka. Endi nima qilaman? Oxir paytlarda men mana shu oxirgi 2 marta yopadiganimda nima qilaman? Hozir ko'rsataman. Mana menda suv bormi? Sterilni suv. Hozir ko'plar uyda ham bor. Sterilni suv o'rtalman. Sterilni suv fresh bozordan olganman. O'shani quyyapman. Niye sababim yok? Burunları önce sezmezdim. Belki itibarsız bugün mamı. Mamı kapak kaynatırken tamamlanayım. Yaşla yuvup tazeliyle ortalı. Tak, indi. Ben şu fresh, freshtim. Azlarım sirinli su baru. Ben şu 10 litreli, 1 litreli, şu 5 litreli de. O şu suyu koyamız. Bana su, koyamız. Tavakka kim bunu gazga koyamız. Gazga qo'ydim mana azlarim. Gazga qo'ydim. Oy, bas ko'rsatdim mana. Mana qo'ydim gazga. Endi bu qaynab chiqqanidan keyin, qaynab chiqqandan keyin krishkalarni solaman. Krishkalar mana bunaqasi sol. Endi krishkani tekshirib chiqaman hozir. Mana. Qarab chiqaman. Yaxshimi hammasi? Qanaqa? 7 ta, 6 ta bunaqa krishka kerak menga. Ben bunu karavatken bana bunu işletilgen ucu orta ala mende. Mende işletilgen. Eken işletilme yanı kalıyla ıslak onu. Yani üçte. Kalıyla üçte işletilme yanım var iken bana yani bitti. Yende bana melaniyem sovaramam ben. Altıda, yedide, sakızda. Ben tokusda iken havasını sovaramam da sterilizasyon kuramam orta ala. Çünkü sterilizatsiya qilishim nimaga ishlatilgan kirishkalar buziladi, aylanib ketadi, tushmay qoladi. O'shaning uchun yaxshi tushganda zakrovat qilib qo'yaman. Lekin sizlar yangi kirishka olinglar, yangi o'rtoqlar. Chunki yopib yurganlar biladi, ishlataveradi. Yopmaganlar yangi kirishkada yopinglar, bodringlarni, salatlarni, ayniqsa qozonda sterilizatsiya qilinadigan narsalarni yangi kirishkalarda yoping. Keyin kecha yozib olibdilar mana mani bitta muxlisam mana qaranglar. Zakrivalkalar ham yaxshi bo'lsin-da o'rtoqlar. Zakrivalkalar ham yaxshi. Mana qaranglar, og'ir zakrivalka, og'ir. Juda og'ir zakrivalka bu. Mashalloh deyman. 7 ta bo'lganda yopiladi. Buni menga sovg'a qilishgan, sotib olmaganman. Shuncha ayta olmayman, lekin bozorlarga borsanglar hozir yaxshi zakrivalkalar bor. Pulidan qismanglar, chunki bu zakrivalka bir kun ishlamaydi sizlar uchun. Hozir bu zakrivalkani o'zi menga 4 yil bo'ldi ishlayotganiga. Oldingi zakrivalkani ham 5-6 yil ishlab bergan. Shuning uchun endi yopadiganligiga devamanda. Albatta zakrivalkani yaxshisini olinglar o'rtoqlar. Zakrivalkada rosa gap ko'p, chunki biz onamdan yopib yurganimizda ham zakrivalkada buzilib qolsa boshqa olardilar oyim. Yaxshi yopmayotgan uje sraz bilasizlar o'zi. Kirishkalarni ana g'ijimlab yomon qilib tashlaydi. Shuning uchun mana bunaqa kirishka yopadigan zakrivalka olib qo'yinglar alohida. Baribir har bitta oilaga kerak u. Bu juda qimmat narsa emas. Bitta olib qo'ysanglar bo'ladi. Bunu şu en kereli narsalar sizlarga tushuntirdim. Mana hozir suv qaynab chiqadi, mana tovoqda hozir ko'rsataman sizlarga. Mana shu tovoqda suv qaynab chiqqanidan keyin krishkani solamanda 5 minut qaynatib olaman. 3 minut, 5 minut, bir xillarda 10 minut, bir xillarda 15 minut ham qolib ketadi. Endi iloji borsa je 15 minut qilmasang ham 5-10 minut qaynatib olinglar o'rtoqlar. Eng yaxshisi shu deb o'ylayman. Keyin ko'plar aytadi, Gulnora opa, men sterilizatsiya hamma narsaga sterilizatsiya qilaman o'rtoqlar, hamma narsaga. Qovurmaga ham sterilizatsiya qilaman, qozonga qo'yadiganga ham sterilizatsiya qilaman, hammasiga sterilizatsiya qilaman. Bonkalarni ham, krishkalarni ham sterilni qilmasdan ishlatmayman. Mana qaranglar, endi bonkalar mana shu turishida hozir steril bo'ladi. Endi iliq o'tdi, hali iliq o'tmagan bonkaga. Shu turishida hozir qaynab chiqqanidan keyin 15-20 minut steril qilaman. Sababini aytaman. Mana qaranglar, hozir bonkalarda suv yo'q, hech narsa yo'q. Suv par ko'tariladi, bonkalar parmdan suvga to'ladi, keyin oqib chiqadi qaytadan.
o'sha ekan. Ana o'sha sterilizatsiya bo'ladi. Lekin sterilizatsiya turlari rosa ko'p. Mana YouTube'lar kirsangiz, biro yetadi, duxovkaga qo'yaman deb, biro yetadi, mikrovalnovkaga, biro qaynagan suvga solib, biro qaynatadi. Xullas kalom 5-6 xili bor sterilizatsiya qilish. Lekin o'rtog'li men faqat shunaqa sterilizatsiya qilaman. Agar unaqani bilsangiz, unaqa ham qilavering. Men unaqa sterilizatsiya qilmaganman, u foydalanmagan unaqalaridan. Shuning uchun bilmayman, ularga ishlarni deya olmayman. Uni ham lekin qissa bo'ladi. Chunki odamlar o'sha bilan ham yopib yurgandan keyin, znaysh, u varianti ham to'g'ri. Kimga qanaqasi yoqsa, o'sha variantda sterilizatsiya qilish shart o'rtog'i. Chunki bu bir kunga tarlamayapsizlar-da buni. Bir kunga tarlamaysizlar. Bu turadi 3 oy, 4 oy, bir xilda 5 oy turadi. Bir xilda mana menikilar 2 yillik qolib ketgan varengalarim bor. Albatta sterilizatsiya qilamiz. Albatta agar o'zingizga ishonchingiz yo'q bo'lsa, yangi kirishga ishlatdi. Men buni qayerdan bilaman? Mana ko'rdingizmi? Qizil bo'lib turibdi. Chunki bu anaqa ishlatgan kirishkanda mana. Men rezinkalar qizil bo'lib turibdi. Ana suv cherezmi sarupkada bodini yopganimda mana shu nima ishlatganmanda yoki yana bir narsalar bilmayman hozir ochdi-da o'sha bankalar. Mana shu bankalar ham hozir mana sterilizatsiya qilgan bankalarim ham уже mana shu yil yopib, mana shu yil ochgan bankalarim o'rtoq. Hozir men sizlarga bu rolikni qo'yib yuboraman alohida, balki birga qo'yib yuboraman bilmayman. Go'shtli salat tayyorlamoqchiman o'zimga uyga. O'shani sizlar bilan gaplashib tayyorlayman inshaalloh o'rtoqlar. Bo'ldi mana bugungisi shu. Mana suv qaynab chiqqandan keyin kirishkadan solib sterilizatsiya qilib olamiz. Hali qaynamadi suv. Qaynashi bilan mana bunaqasi solasizlar. Mana bundan solasizlar. Kirishkan. Albatta, albatta. Mana bunaqa mana solamanman. Endi kim qanaqa olmaganlar sol, lekin mana shu narsani solaman. Mana uje qaynab chiqdi, qaynab chiqyapti. Sovuramiz kishkalarni. Mana shu issiq ham anchaga bor. Mana buni hozir soldimmi o'rtoqlar, mana shu narsani qilib. Keyin 5 minut, 3 minut qaynatsanglar ham bo'ladi. Chunki uje mana issiq suvga soldim hozir. Suv kam va endi sizlarga ko'rsatib olmayman. Lekin o'zi qaynagan, qaynab turgan suvga solsangiz juda ham yaxshi bo'ladi. Men buni vaqtlarda tayyorlab qo'yaman. Hamma bonkalarimni, krishkalarimni tayyorlab qo'yaman hammasini mana o'rtoqlar. Hozir qaynab chiqyapti, uje qaynab chiqqandan keyin bo'ldi, shundan 5 minut, 3 minut turadi, olaman. Buni ham ko'rsatdim. Azlarim, qopqalar mana qaynab chiqdi. Qaynagan suvga solib, qaynatib olasizlar 2-3 minut mana qaynayapti endi. Hozir qaynab ularni olamiz. Endi qosqonda nima bo'ldi? Mana qaranglar nima bo'ldi? Etganimdi. Mana. Suv tepaga chiqdi mana, qarang mana, tomchilar bo'lib turibdi mana. Ichidan ko'rinib turibdi mana tomchilar. Par bo'lib tepaga chiqdi-da, bonki hozir ular oqib tushyapti уже bankadan. Hozir ko'rsatdim. Bismillahirrohmanirrohim. Buni qaranglar qanaqa. Ko'rdingizmi suv oqishini? Mana mana shunaqa qilib bu sterilni bo'ladi o'rtoqlar. Hozir yanacha bir 5 minut turadi, hali bo'lmadi. 15-20 minut ushlayman men ko'pincha. Qopqog'im mana xudo xolasa tayyor bo'ldi. Mana qaranglarmi? Qanaq qaynat xos ko'rsatdi. Buni mana mana shunaqa qilib qopqog'ini sterilizatsiya qilaman. Endi kim qanaqa sterilizatsiya qilar bilmayman. Mana mana shunaqa qilib qaynatib olaman. Bu hozir endi buni olamiz. Shunaqa qaynab sterilni bo'ladi. Gellari bo'lsa ketadi. Endi bilib bo'lmaydi, qanaqadir mikroblar bo'lsa o'ladi. Shuning uchun qaynatib olaman shuni o'rtoqlar. Bo'ldi, endi buni o'chiraman. Hozir yana ozgina tursin, 2 minut tursin. Azlarim qopqoqlarimiz bo'ldi, sterilizatsiya o'chiraman, olovini bo'ldi. Endi nima qilaman? Birpas shu issiq suvda turib turadi, bonkam tayyor bo'lgunicha. Bonkam yana 5 minut tursin o'rtoqlar mana. Qarang qanaqa bo'ldi. Yaxshi shu. Sterillansin, chunkichi men bu sterillayotganim go'shtli salat tayyorlayapman, yaxshilab sterillayapman. Shuning uchun krishkalarim bor. Hozircha suvda turib turadi krishkalarim. Nega sababini aytaman. Bonkam tayyor bo'lgunicha, bonkam tayyor bo'lgunicha. Suvda turib turar krishka. Bonkam tayyor bo'lgandan keyin olamanda anaqa ustini yopib qo'yaman, ko'rsataman uni.
Azizlerim, bankem tayyor bo'ldi, zaholasi. Bo'ldi, o'chiraman. Bekorchiga gazam ketmasin mana. Qaranglar. Shuna tursa ham bo'laveradi hozircha bu. Yoki olib ustiga qopqona yopib qo'ysak ham bo'ladi. Hozir men olib qopqonani yopib qo'yaman. Tayyor turadi shunda. Ben çünkü hali bir bunu işlettim ama hali bize yana koskun kere böyle menem olamaz. Ben kursatamayın sizlere. Sana kurtaran. Ben mamke koyamayın. Tokçege. Latten üstüge. Urtale. Kırışke yaparız. Ben kırışkele. Sudan var mı? Kurmatın kırışke. Ben kırışke alıp yapıram. Yetide banka serizatı kıldım. Bu mesela su diyem kısayla buladı. Kospaniyle sığmazı bankele. Çoğumu ağzı giyem koyup kılardım her daim. Ne kılayım ki gemme? Her daim karab terli orası dedi. Özüyle. Ne meylege karab? Yaşlı bak koy. Sirini bulup durardı ortada. Olamam. Suda olib, yoq qo'yib. Silizatsiya bo'lib, yana to'g'radi o'zi. Toza bo'lib, changla tushmaydi, pashala tegmaydi. Pashala ham yo'qolib qoldi, issiqqa. Yopib qo'yaman, tayyor turadi. Mana mana shunaqa qilib silizatsiya qilaman. Hamma so'raydi, Gulnor opa. Bonkam qana silizatsiya qilasiz? Nega meni narsam qotibdi? Mashinani silizatsiya, yuvishlar, zakrivalkalar, hammasini ko'nglingizdagi tagida tayyorlaydi. Endi ayniqsa mana shunaqa zakrivat qiladigan narsalaringiz nima deydi man? Go'shtli bo'lsa, mana masalan pishmagan o'sha kungi zakrivat qilganimdagi qishki salat deganim bor, karamlamni yopganim, turibdi menda hammasi. Endi o'zingizlar bor. Mana qaranglar, krishkani hadan lishniroq qaynataman. Mana 3ta lishni bo'ldi. Ortiqcha demoqchiman. O'sha ortiqcha turursin. Bu nabodi ko'ramiz. Sal ko'proq bo'lib qolishi mumkin. Tayyorlayotgan narsam banka sterilizatsiya qilaman yo foraman. Suvni ham to'playman. Juda toza suv bu. Olib qo'yib, ustini yopib qo'yaman, bo'ldi. Turaveradi mana shu hech narsa qilmaydi. Bo'ldi mana bugungi banka sterilizatsiya. Mana bankani, krishkani qana sterilizatsiya qilishni tushuntirdim. Ko'rdinglar. O'zi agar gazingiz 4tali, 5tali bo'lsa, o'sha zakrivat narsalar tayyor bo'ladi-yu, masalan ikra tayyor bo'ldimi? O'sha tayyor bo'lishi sterilizatsiya qilsanglar ham bo'ladi. Issiqqina zo'r bo'ladi unda. Umuman yaxshi bo'ladi. Endi menda iloji yo'qligi uchun oldindan sterilizatsiya qilib qo'yaman. Tushundinglar? Oldindan qilib qo'yaman sterilizatsiya. Bo'ldi shu. Endi bu rolikni tugataman. Hammangiz sog'-salomat bo'linglar. Ozodalik e'tibor beramiz. Albatta zakrivalkadan yaxshi zakrivalka tayyorlab olinglar. Gulnor opa otdi, devasiyu tayyorlamanglar. Bitta banka tayyorlang, bitta. Bitta tayyorlanglarda keyin qolganini tayyorlanglar, yaxshi tursa. Tushundinglar? Azginadan tayyorlanglar, o'rtoqlar. 10 ta, 5 ta banka yopmanglar. Har safar aytaman, bitta, ikkita yopib ko'ringlar oldi. Unaqalar ko'p. Shuning uchun sekin-sekin o'rganasizlar. O'rtoqlar, men endi aytaman 40 yil, 40 yil kamida tayyorlayman. Shuning uchun endi men tayyorlayman, sizlar ehtiyot bo'linglar, o'rtoqlar, xo'pmi? Bu men o'zim uyga tayyorlayman, просто sizlar bilan bo'lishaman. Nima qilaman, nima qo'yibman. Ehtiyot bo'lib tayyorlanglar, chunki men savollar uvol bo'ladi. U pul hammasi nihoyatda nihoyat e'tiborli bo'lish kerak, nihoyat e'tiborli bo'lish. Mana hamma narsa yuvamayman. Hamma masalliqni yuvamayman. Mana ko'rib turibsizlar, hammasi yuvilgan, tozalangan. Yarmini o'sha kecha tayyorlab qo'ydim. Solib idishga ustira mana mana qilib qo'ydim. Mana o'rtoqlar qaranglar. Mana mana shunda ham gap ko'p-da. Mana qaranglar, kecha to'g'radim buni, kechqurun. Mayda ish bo'lganligi uchun mana konteynerga solib, xolodilnikka qo'yib qo'ydim bu sabzi. Mana bunisi piyoz. Mana.
tayyorlab qo'yganman. Chesnoklarni ham shu dushnoqqa tayyorlab qo'yganman. Baqlajonni, baqlajon to'g'rab qo'yganman, masalan. Uni ham xuddi shunaqa to'g'rab, paketlamdan o'rab, strechlab xantinga qo'yib qo'yganman. Shuning uchun ko'rdinglar, svejiga o'xshab turibdi. Aslida agar buni keyin buni xaltinga qo'yishdan oldin 2 marta suvga solib, suvini olib, mana men dushlakka solib qo'ydim. Ancha suvlari oqqandan keyin mana qop-quruq ko'rmasizmi? Qop-quruq. İdişke salıp hazinke koyup koydum. Çünkü bir kol men, bir kolge bilesle tuğra kılınan ya nasırla kıyın. Hazı mene pamildarını yem, kuduşunaki sokunu alemen, bulanı maydalep tuğraşım kere. Anki iş var, yani goş tuğraşım kere, bir kilo goş var. Ya misal kırınç kızım ya tuğrayma, koruyamız. Şunun için hemen siz sterilini bozsun. Goşlarını hem yuvamız hemen ortalı. Bu keyingi video bo'ladi. Hazır sizlarga bankadan qanaq sterilizatsiya qilishni, krishkadan qanaq sterilizatsiya qilishni ko'rsatdim ortalı. Hammangiz sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Xudoya yotgan har bitta bankangizlar yaxshi kunlaringizni ishlatinglar, otmasin. Chunki sizlar otdi desangiz, men ko'nglim xijil bo'ladi ortalı. Hammangiz o'zingizni ehtiyot qilinglar, sog' salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.